Sharsharani oxirigacha boraylik. Aytdim-da, sharshara nima kerak edi? Bizga tog' kerak, toqqa chiqishimiz kerak edi-da. Boya aytdim, Nima kerak bo'ldi? Bu uch uzoqqa chiqadi. Oshpaz mana Dilshod. Qarib 3 soatdan beri yuribmiz. Hali tugamadi. Tabiatni ziyonkori mana. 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 Ekologiya qayerda? Shu araga ket deydi. Afrikaga borib o'zingga yoqqan bitta boya Haypaysan, toqqa tel chiqib qo'yar ekanmiz a. Tashlab qo'ydik. Mana, ana haliga chiqdik. Короче, yerda ikkiga bo'lingan joyi. Ha, Dilshod. Yo, mana qacha to'y. Bu eshak chiqar ekan-ku. Ayiq, tayiq, bo'ri mo'ri yo'qmi? Mana balla. Bo o'zimga kerak. Mana o't obortamiz. Narigi taraf ko'taring, mana katta toshga. O't, o't. Yalang oyoq yoshligimni eslasam men. Qayiq suvdik. Ha. Yo'l yo'qmi? Mana lola. Mana. Lola. O'zi ichib olasiz, mana mana qara qanday baland. Ha? Mana bilmayman qayerga olib ketibdi Firdavsni chiqib. Ha. Aytdim-ku, to'yib yegan foydasi yo'q. Shu yaramas Chingiz bilan mana shu Tayson zo'r gaplarni gapiribdi.